assalomu alaykum barchaga bugun sizlar bilan r chekni ko'rib chiqamiz ya'ni qoidadan tashqari holatini ko'ramiz fe'l va sifatlarimizda r bo'g'ini bilan tugab va qaysidir qo'shimcha kelib mana shu so'zni tarkibida ya'ni o'zagini biroz o'zgartirib yuboradi mana shu holatni ko'rib chiqamiz ya'ni biz doim o'rganganimiz kabi fe'l va sifatlardan doimo tan olib tashlab keyin qaysi qo'shimcha qo'shishimizni o'ylab keyin qo'shimcha qo'shamiz to'g'rimi parida parida kabi mana shu tani tushirib qoldirganimizda re bo'g'ini bilan tugasa va keyingida a o harflar bilan boshlangan qo'shimcha qo'shilsa biz i harfini tushirib qoldirib rli harfni ikkilantirib olamiz ya'ni avvalgi bo'g'in ostiga bitta rila tushib keyingi bo'g'inda yana bitta rila harf paydo bo'lib qoladi ya'ni re harfi ikkilanadi misol uchun biz doimo ko'p foydalangan morida so'zini olaylik morida bilmaslik degan ya'ni bilmayman deydigan bo'lsak nima bo'lar ekan bitta rel harfimiz birinchi bo'g'inni ostiga tushadi yana bir yonida bo'g'in yonida bitta rela harf paydo bo'ladi shunda re harfimiz ikkita bo'lar ekan tushib qoladi to'g'rimi va ayo yo grammatikamiz qo'shilish qoidasiga ko'ra aoni biriktiramiz chunki so'nggi bo'g'inda o'zi bitta bo'g'in bor ekan u harfi bor a yoki u harflari bo'lsa ayo bo'lmasa o yo biriktiramiz to'g'rimi mu? shunda mullayo bo'lyapti ya'ni bilmayman ma'nosida endi keyingi so'zimizni qutslab ko'ramiz tarida tarida sifat to'g'rimi farqli boshqacha o'zgacha degan demak buni gapga de olib kirib foydalanmoqchi bo'lsak ya'ni hozirgi zamonda ayo yoni biriktirib yakunlamoqchi bo'ladigan bo'lsak nima qilar ekanmiz ani tushirib qoldirib birinchi bo'g'inasiga rla qo'shib yana bitta yonga rl harfi olib kelar ekanmiz ikkita rla paydo bo'ladi va keyingida ayo yo grammatikamizni qo'shadigan bo'lsak talla yo ya'ni farqlidir boshqachadir demoqchi bo'lsak yoki asoso grammatikasini qo'ysak nima bo'ladi tala so farqliligi sabab boshqali boshqachaligi sabab bo'ladi mana shunday tan tushirib qoldirib re bo'g'ini bilan tugasa va keyingida a o bilan boshlangan qo'shimcha qo'shilsa a harfini tushirib qoldirib re harfini ikkilantirib olamiz ya'ni ikkita qilib olamiz va keyin a yoki o harflar bor yo'qligiga qarab qo'shimcha qo'shamiz misollar bilan tanishib chiqamiz chonin k saramil mullayo men u insonni bilmayman deyilapdi ya'ni tanimayman ma'nosida moridaidi mullayoa o'zgaryapti yoki akira shiga norirel pullosoyo akira shi qo'shiqni kuyladi deyilyapti ya'ni puridaidi pullooyo o'zgardi mana shunday fonetik hodisa yuz beradi ya'ni tushib rl harfi ikkilanadi qachonki ao harflari bilan boshlangan qo'shimcha qo'shilsa bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi video yuzasidan savol yoki fikrlar bo'lsa video ostida yozib qoldiramiz keyingi video darslarimizda ko'rishguncha